Salom, sizlar bilan Veldor va bugungi videomizda Telegram va boshqa ijtimoiy tarmoqlar uchun virtual nomer ochishni o'rganamiz. Demak, do'stlar, sizlarga video qiziqmi? Videoga like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Demak, do'stlar, biz videoni boshladik. Demak, do'stlar, eng avvalo bizga mana shu programma kerak bo'ladi. Bu programmani esa mening Telegram kanalimga yuklashingiz mumkin bo'ladi. Telegram kanalim ssilka manzilda video opisiyasida bo'ladi. U yerdan o'tib bemalol yuklang. Yoki da do'stlar, Telegramga kirib, Naveldor deb yozsangiz chiqadi Telegram kanalim. U yerdan kirib, bemalol yuklashingiz mumkin, agar topa olmasangiz. Demak, do'stlar, biz videoni ko'p cho'zmasdan boshlaymiz. Demak, do'stlar, biz programmani o'rnatib bo'lganimizdan so'ng, programmaga kirganimizdan so'ng, bu yerdan eng avvalo profil degan joyga o'tamiz. Va bu yerdan do'stlar, pastda register login deb bosib qo'yibdi, ya'ni programmadan ro'yxatga o'tib olishimiz kerak bo'ladi. Agar ro'yxatga o'tmasak, biz programmadan foydalanmaymiz. Demak, register login degan bo'lsamiz va bu yerdan bizga do'stlar ikki xil ro'yxat o'tish mumkin bu programmadan, ya'ni telefon nomer yordamida va Gmail yordamida ro'yxat o'tish mumkin. Demak, men sizlarga maslahat beraman, Gmail yordamida ro'yxat o'tishda telefon nomerdan foydalanmaslikda, chunki bu programma hali ishonchli emas. Yana ham kim biladi bu programma telefon nomerlardan nimadan foydalanishini? Telefon nomerlardan kodini aytasizlar va sizlarni ro'yxat o'tkazadi telefon nomer yordamida. Xullas do'stlar, maslahat sizlarga email ro'yxat o'tinglar. Demak, biz email yordamida ro'yxat o'tamiz. Shuning uchun men birdan xona nomer deganini bosib, bu yerdan email tanlaymiz, email bo'limini va bu yerga biz pastga emailimizni kiritamiz. Kiritganimizdan so'ng do'stlar, bu yerdan men bu validate degan tugmani bosishimiz kerak bo'ladi. Va do'stlar, bizlarni emailimizga xat keladi. Ozroq kutib turamiz. Xatda albatta kod keladi deydi. Demak, do'stlar, men kodni kiritib olaman. Menga kod keldi. Bu yerdan OK tugmasini bosamiz. Va do'stlar, biz programmadan ro'yxatdan o'tdik. Demak, do'stlar, bu programmadan ro'yxatdan o'tganimizdan so'ng, men bittan qanaqa qilib nomer olaman deb o'ylashingiz mumkin. Albatta, bu programmadan sizlar reklama ko'rgan holda nomer olasizlar, ya'ni reklamaga sizlarga coin taqdim etiladi va coinni albatta nomerga almashtirishingiz mumkin. Va do'stlar, adashmasam, bu programmada bitta nomer narxi 2 dollarni tashkil etadi. Va birinchi kirgan paytingizda telefon nomerdan kirgan paytingizda menimcha sizlarga bonus taqdim etiladi, qanchadir miqdorda bonus beriladi. Shuning uchun do'stlar, programmadan hozircha foydalanib qolinglar. Balki bu programma ham bloklanib qolar. Yana ham bilmadim. Demak, biz videoni ko'p cho'zmasdan boshlaymiz. Bu yerdan do'stlar, men birinchidagi bo'lim, ya'ni galochka bo'limi hozircha menda yopiq, chunki men ertalab olgandim. Mani vaqtim tugadi. Va har kuni olishingiz mumkin bundan bonus 8 coin olasizlar va qancha programmada programmalarni tursa, ya'ni emaillarda tursa yoki ro'yxat o'tgan bo'lsangiz, shuncha coin narxi ko'tarilib boraveradi do'stlar. Demak, men bunda olib bo'lganman, sizlar ko'rsata olmayman. Bunda shuni bossanglar reklama chiqadi. Next bossasizlar bo'ldi, do'stlar, sizlarga coin taqdim etiladi. Va ikkinchi bo'lim, ya'ni reklama ko'rib, bu ham yaxshi bo'lim. Demak, buni bosamiz. Reklama tugagandan so'ng do'stlar, X ni bosib, mana shunaqa X ni bosganimizdan so'ng bizga coin taqdim etiladi. Mana bitta OK ni bosamiz va bundan yana olishingiz mumkin. Hozir ochilishi kerak, chunki men ertalab olganman, shuning uchun men yopilib qoldim deyman. Bu ko'proq olsangiz bo'ladi, 10 marta men olsangiz bo'ladi bir kunda. Qancha programmadan ko'p foydalansangiz, shuncha coin narxi ko'tarilib boraveradi. Va do'stlar, 3-chi bo'lim ko'rsatib o'taman, ya'ni albatta referral hamma narsada botlarda yoki hamma narsada bo'lgan kabi, bunda ham programmada ham referral bor. Mana shu promo kod yordamida ro'yxatdan o'tsanglar, sizlar mana promo kodim yordamida ro'yxatdan o'tsanglar, sizlarga qanchadir miqdorda bonus taqdim etiladi albatta do'stlar. Demak, mana shu promo kodni sizlar ham do'stliklarga tarqatasizlar yoki sizlarning promo kodingizni do'stlikka tarqatib, shu do'stlar bilan ishlashingiz mumkin, nimaydi? Bonus coin ishlashingiz mumkin. Короче, mana shunaqa. Mana sizlarga do'stlikni taklif qilgani uchun 02
foizini sizlarga beradimi? Shunaqa. Demak, OK qaytamiz. Mana yana ochildi Watch video. Ko'rgan bo'lsangiz yana bosib yana reklama ko'rib yana olishingiz mumkin. Bu yopilmaydi uncha-muncha. Zo'r programma do'stlar, foydalanib qolinglar hozircha. Do'stlar, endi maslaga nomer olish kurat o'tib ketsam, bu yerdan do'stlar menda hozir yetarlicha mablag' yo'q lekin prosta qana qilib nomer olishni ko'rsataman. Nomer narxi albatta aytganimdek 2 dollar bitta nomer narxi. Va bu yerdan do'stlar, men bitta profil degan bosganmiz hozir. Adashdim. Mana bitta ikkinchidagi, uchinchidagi bo'limni bosamiz, mana shu bo'limga bosib va bu yerdan do'stlar, mana Telegram, tepada Telegram turibdi, shuni bosib, mana yerdan tanlashingiz mumkin. Qaysi programma yoki sayt ochmoqchisizlar, nimadir ochmoqchisizlar, programma ochmoqchisizlar. Mana shunday esa, qarochi, mana Telegram turibdi menda, sizlarda boshqa turadi. Mana shu Telegram qo'yib olasizlar. Agar topa olmasangizlar, mana bitta pochtani qidirishingiz mumkin, masalan, Telegram deb qidirsangizlar, mana Telegram chiqadi. Shunaqa qilib, pastda esa davlatlardan ko'p. Turkiya bor ekanlar, vabshi O'zbekiston ham bor, mana ko'rib turganingizlar. Ajoyib. Qarochi o'kela shu, mabdan unit instafin qo'yib qo'yaman, ya'ni o'si. Va do'stlar, sizlarda 2 dollar bo'lgandan so'ng mabdan next tugmasini bossanglar, mabdan menda hozir aytayapti, balansingda yetarli mablag' mavjud emas deyapti. Rahmat, bilaman. Yetarli mablag' mavjud emasligini. Mabdan tepada do'stlar, tepada mana uncha ko'rinmayotgan bo'lishi mumkin, lekin yaxshilab e'tibor bersanglar, mana bu tepadagi bo'limda nomerlar chiqadi. Ya'ni sizlarga bermoqchi bo'lgan nomer pastda kod, mana shu kod chiqadi. Ya'ni masalan Telegram ochsangizlar, bitta bossangizlar pastga kod keladi. Kodni kiritib bemalol ochib olishingiz mumkin. Programmada yangi nomerlar bor faqat. Zo'r tomoni shu. OK deb bossam, men o'tib o'radi hozir. Mening hisobimda mavjud emas do'stlar. Shuning uchun agar balansimda yetarli mablag' mavjud bo'lmagani uchun sizlarga videoni boshqa bir videoda ko'rsataman. Ya'ni nomer olganimni agar so'rasangizlar, bu programma haqida hali ko'p video chiqadi albatta do'stlar. Yangicha, ya'ni vizlomlari chiqib qolar balki keyingi videolarimizda yoki do'stlar. Xullas, hali ko'p video chiqadi bu programma haqida. Demak do'stlar, keyingi videolarda sizlarga saytlar haqida, saytdan ham olishni o'rgataman va botlar yordamida olishni o'rgataman agar so'rasangizlar. Xullas, yangi videolar hali oldinda, shuning uchun kanalimizga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'ysangiz, kanalimiz rivoji uchun hissa qo'shgan bo'lasiz o'zingizda. Shunaqa do'stlar. Xo'p, bu programma haqida men birinchi video qo'yaman. Videolar hali oldinda. Hali qanaqa qilib vizlom qurishlarni ko'rib chiqamiz. Qarochi do'stlar, shu. Yana mana bittan set account iPhone bosib qo'ygan, shuni bosib ko'rsak, battan telefoningizni ulashinglar mumkin ekan do'stlar. Telefon ham ulash mumkin albatta, yaxshi natija bersa kerak. Mana shu akalar. Demak do'stlar, sizlarga video yoqqan bo'lsa, videoga like bosing, kanalimga obuna bo'ling va bizni kuzatishda davom eting. Sizlar bilan har doimdagi Kinoveldor YouTube kanali bo'ldi. E'tibor uchun rahmat. Sog' salomat bo'ling do'stlar.